Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Tövende tevhid dersimizni davamlaştırırız. Allah subhanahu ve taala Kur'an-ı Kerim'de şundan deydi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve qada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu ve bil valideyni ihsana. İmma yablughanna indekal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff ve la tenharhumā ve qul lahumā qawlan kerîmâ واحفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ayetning tarjimasi Parvardigorim faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ota-onalarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Ularning biri yoki ikkilisi sening qo'l ostingda bo'lib yashinib qolsa, ularga uf yoki uhoy demagin, ya'ni malollikni bildiradigan shunchalik so'zni qilmagan. Ularni o'chkilamagin, ularga hurmat bilan yumshoq so'z qilgin. Ularga kamoliy mehribonlikdan nihoyatda kamtar muomalada bo'lgin va ey Parvardigorim, ular meni kichikligimda tarbiyalaganidek ularga marhamat qilgin degan. Isro surasi 23 va 24-oyat. Oyatning umum mazmuni bu oyat karimada Allah subhanahu va taala barliq bandalarni ibodatda o'zini yegane bir deb o'ziga ibodat qilishga buyurdi va Allah subhanahu va taala o'ziga ibodat qilishni bayon qilgandan keyin insonlarningki, ya'ni ota-onasininki haqqininki intoyin muhim ekanligini ta'kidlab, o'ziga ibodat qilishning oyoq bo'lablam ota-onaga yaxshilik qilishni bayon qildi. Allah subhanahu va taala o'zining haqqi bo'lgan ibodatni bayon qilgandan keyin ota-onaga yaxshilik qilishni so'zlab o'tdi va shundaqla ota-onaga yaxshilik qilishning ba'zi turlarini bayon qildi. Bo'libmi ota-ona ojizlar yashini bo'lgan vaqtida ularga qiyinchilik paydo qilmaslik, ularga yuqori ovozda so'z qilmaslik, ularni qo'pol, nachar gap so'zlarni qilib tashkillaslik, ularga nihoyatda mehribon, muloyim bo'lish, mayli so'z bo'lsin yoki ish harakati bo'lsin, har qanday holat ota-onaga qo'pollik qiladigan ahvollardan yiroq bo'lishlar uchun hayot vaqtida va vafot bo'lgandan keyinmi duo qilib turish. Ya'ni ey Alloh, ota-onam meni shu kichikligimdan biqib tarbiyalab, yetishtirib, xato qo'shib shunday bir odam to, buni hammasi ota-onamning tirishchanligi. Ularga shunday qo'yinganda ey Alloh, ota-onamni qo'yinsizlar, ularningki darajasini ustun qilsizlar, xatoliklarni afv qilsizlar, o'zlarining rahmatlari cheksiz ne'matlarga musharraf qilsizlar deb ota-onasi uchun doim Allohdan rahmat, mag'firat tilab duo qilib turishninki muhimligi bayon qilinadi. Bu oyatda chiqadigan umumiy foydalar birinchi, Alloh subhanahu va taoloni ibodatda bir bilishninki zarurligi. Ya'ni har qachon barliq toat, ibodat faqat bir Allohga qilinganligi, Allohning ilohiyat, uluhiyat, rububiyat, asmo-i sifat taraflarda yegona hech qanday sherik yo'q bir iloh ekanligini bayon qiladi. Ikkinchisi, ota-onaga yaxshilik qilishning zarurligi. Har qanday holatda, ya'ni farzand uchun ota-onaga yaxshilik qilish, ota-onaga xizmatini qilish va ularni rozi qilishninki Allohga ibodat qilishning keyin qolsa ham yuqori o'rinda turadiganligi, ota-onaga yaxshilik qilishning Qur'on hadisning ochiq bayonlari bilan alohida ta'kidlanganligi ifodalanadi. Uchinchisi, yana bu oyatda islom dinida ijtimoiy kafolatninki mavjud ekanligi. Insonlarningki islom jamiyatida, musulmonlar yashayotgan jamiyatda ijtimoiy kafolat, ya'ni kishilarningki o'zaro bir-biriga yordam berish, yashagan vaqtida yashaganlarningki ahvolidan xabar olish, agar farzandlar bo'lsa farzandlari bo'lmagan vaqtida buni shu jamiyat tomonidan bekitilgan ijtimoiy kafolat o'rinlarida ularning holidan xabar oladigan, ularni shu oxir hayotigacha yaxshilagan kafolatninki islom dinida mavjud ekanligi bu oyatda ifodalanadi. Bu oyatninki endi bu tavhid bobidan bo'lgan munosabat qanday degan vaqtida bu oyat karimni
ibodatni yolg'iz bir Alloh qilishning vojib ekanligini ifodalaydi. Va qada robbuka alla ta'budu illa iyya. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo sizlarni faqat o'ziga ibodat qilishga buyurdi degan bu oyatdan ibodatni faqat bir Alloh qilishning vojib ekanligi alohida ta'kidlanadi. Alloh subhanahu va taolo hammalarni tavhid aqidasida mustahkam turib, Allohga qilinadigan ibodatlarni to'liq ado qilib va ota-onaga yaxshilik qilib, dunyo oxiratda baxt saodatga erishadigan yaxshi taqvodor kishilarning qatoridan qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.